ki me dhe ushtizme. Jo, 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 jo. Ja, bëj xhalat. Mosëm shumë çeki. Ha. Okay, mailu me Yonis götürsem. Kelin, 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 mal kelin. Bekaz, ya da şu tarafa. Kelin, ho, ho. Rahma. Kelin. Assalamu alaykum. Yaxşı mələ. Öz yaxşısınız. Rahma, rahma. Yaxşısınız. Zora indi biz ata. Yə, bemal, bemal, bemal. Bemal. Okay. Kuzatdım da sizi. Qarab durma bir ziyoli insansız. İndi bir anaqa, nə deydi? Mana siz haqqınızda kuzatıb turibmanmi? Faktlar bilan aytsam. Xo, xo. 20 mingdan berasizmi? Har bir topgan faktimga 20 mingdan berasizmi? Agar topsangiz beraman. Bo'ldi. Mana aka, birinchi fakt. Mana sizni kuzatib turibman. Tuflingizni uchi yiyilibdi-da. Siz ko'p piyoda yuradigan odamsiz. To'g'ri topdimmi? Topdingiz. Yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Mana. Rahmat. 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 Ha, endi ikkinchi fakt ko'rsak. Xo'p. Mana kiyinishlaringizga qarab turibman, soch turmaklaringizga, mana chet el kiyimlarida dazmollangan, ozoda, toza, ziyoli bir o'qimishli insonligingiz, bilimli insonligingiz, tartibli insonligingiz bilinib turibdi-da. To'g'rimi? Ha. Savatda ishlaydigan odamsiz-da mana. Vaqt qadrlaydigan odamsiz. Topdingiz. Ishga ham vaqtida borasiz, 8 gacha siz 5 degan 8 da chetib bo'lgan odamsiz, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Choni sog' bo'lsin, sizga halol. Ikkinchiga halol bo'l. Rahmat. Mana bu. Ey rahmat. Choni sog' bo'lsin. Rozi bo'ling. Rozimi, rozimi. Sizga halol, sizga halol. Endi 3-chi fakt o'tamiz. Xo'p. Chunki ishxonangizda, ofisingizda chiroyli-chiroyli juvonlar, yosh-yosh ayollar bor. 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 Zebo degan ayol ham bor. Zebo. Bor. O'sha Zebo bilan siz dong olib yurasiz. Ey gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Topdingiz, topdingiz. Topdingiz. Siz qatan bilasizmi shu narsalarni? O'sha Zeboni erimi? Kartamda 500 ming pulim bor. Endi foydasi yo'q.